Akalar shu kaptarlar sotiladi. Ikkovi ko'kcha so'chlar mana. Jup. Mana ullasi ketib qolyapti zayba. Bu haligi oq ushalgan duqchubi. O o'zini oqimi uni. Uchishiga garanti vaqti. Bu kecha ushalgan so'ch. Kallasi ozgina ketib qolgan akalar. Kelishtirib berib yuboraman, pul zaril. Qopqon olyapman, shunga sotib yuboraman. Kelishtirib beraman. Xullas bu uchovi ham bor. Mana qiyiqda kelgan oq nar. Narigi o'yinchi moda, u ham ushalgan. Bu qizil hakka ham sotiladi. Konni mashla sotiladi. Qiziqqanlarga. Uni haligi mana bu dukchubi. Narigi haligi kallasi ozgina ketib qolgan kechagi so'ch. Ili mana ko'kcha mana. Bu ikkovi ko'kcha. Kelishamiz pulini. Qanaqa devorasizlar. Yuqori savdosini qilaveramiz.